1908-yilning Nobel prizi menimcha tariximizdagi eng muhim prizlardan biri. U German kimyogari Fritz Haberga insoniyat hech qachon duch kelmagan muammoni yechgani tufayli berilgan. Uni kashfiyoti so'nggi 100 yil ichida dunyo aholisini soni 1.7 milliarddan 8 milliardga ko'payishiga bevosita bog'liq. Lekin u Nobelni olishi uni hamkasblari va yaqinlarini kuchli e'tiroziga sababchi bo'lgan. Uning hayoti davomidagi kashfiyotlari bir vaqtning o'zida eng yovuz va eng foydali kashfiyotlardan bo'lgan. Bugun sizlar bilan 1800-chi va 900-chi yillarda bo'lib o'tgan insoniyat tarixiga juda ham katta ta'sir o'tkazgan voqealiklar haqida gaplashamiz. Agar siz Amerika fuqarosi bo'lsangiz va qush tezagi bor orolni topsangiz, siz u orolni o'zlashtirish huquqiga egasiz. Amerika armiyasi hatto borib sizni himoya qilishga ham tayyor. Garchi bu qonun 1856-yilda tashkil topgan bo'lsa ham, hatto hozirgacha kuchga ega. Bugungi videoning qush tezagiga qanaqa aloqasi bor? Well, ko'ring va tomosha qiling. Peruning g'arbiy sohillarida bir necha orollar bor. U orollarning atrofi baliqlarga to'la. Va bilamizki, baliq bor joyda qush bo'ladi, qush joy borda qush tezagi ham bo'ladi. Bu orollar qushlar bolalaydigan orollardan bo'lib, ularda 30 metrdan yuqori bo'lgan tezak tog'lar mavjud. Ha, qushni tezagidan tashkil topgan tog'lar. Qush tezagi mahalliy aholi tomonidan guano deb atalgan. 1850-60-yillarda guanoni olib sotish o'sha yetilgan sohalardan biriga aylangan edi. Chuchchalik talab kattaligidan guanoni 1 poundi 450 grammi 76 dollar edi. Bu degani siz 4 pound guanoni berib, 1 pound oltin olish imkoniyatiga ega bo'lgansiz. Demak, nima uchun qush tezagiga, ya'ni guanoga bo'lgan talab katta edi? Well, buni bilish uchun inson tanasiga boqishimiz lozim. Tanamizdagi elementlarni vaznga qo'yib chiqadigan bo'lsak, aksariyat qismi kislorod, vodorod va karbondan tashkil topgan. Karbon haqida ko'proq ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, izohlarda qoldiring va albatta u haqida ham video tayyorlayman. Va 4-o'rinda turadigan eng ko'p element tanamizdagi bu nitrogen, ya'ni azot. Azot tanamizdagi oqsillarni tashkil qiluvchi aminokislotalarning bir qismi, ya'ni kislorod yetkazuvchi gemoglobinning bir qismi va undan tashqari DNK va RNKlarimizning markaziy qorishmalarida ham mavjud. Azot hayot davom etishi uchun kerak bo'lgan eng muhim elementlardan biri. Biz asosan azot elementini ko'katlardan olamiz yoki o'txo'r hayvonlardan olamiz. Va ko'katlar esa azotni yerdan olishadi. Muammo shundaki, bir maydonda qayta-qayta ekin ekarkanmiz, o'sha maydondagi barcha azotlar ko'katlar tomonidan so'rib olinadi va u yer yaroqsiz bo'lib qoladi. Yaroqsiz yerda o'sgan o'simliklar fotosintez uchun xlorofil ishlab chiqara olmaydi va sust bo'lgan immuniteti ularni kasalliklarga chalinishiga va qurtlarga qarshi kurash olmasligiga moyil qilib qo'yadi va bu esa fermerlarga juda ham katta zarar olib kelishi ravon ko'rinib turibdi. Fermerlar yoki dehqonlarga. Afsuski, biz kundalik hayotda ishlatadigan sigir yoki tovuq tezagi foydasiz, chunki ularning atigi 0.5%dan 2%gacha bo'lgan qismi azotga ega. Bu degani qolgan 98% tezak shunchaki yaroqsiz. Guano esa o'rtacha 20% azotdan tashkil topgan. Yuzlab yillar oldin bu ma'lumotni kashf qilgan olimlar yoki dehqonlar ekinlarga guano qo'shishni boshlashgan va shu tariqa ular endi avval o'simlik yetishtirish iloji yo'q joylarga ekin ekib, ularning sivilizatsiyasi rivojlanishiga va Peru imperiyasini o'sishiga olib kelgan. Lekin afsuski, ayni o'sha damda Janubiy Amerikaning guanoga boyligi yer yuziga keng tarqalgan xabar edi. Chunki ozuqaga bevosita bog'langan edi guano. 1865-yili Ispaniya aynan guanoga boy orollar kontroliga ega bo'lish maqsadida sobiq kolonnalari Peru, Chili, Ekvador va Boliviyaga qarshi urush ochishga ham borgan. Guanoga bo'lgan talab keskin oshgani sabab 1872-yilga kelib guano zaxiralari keskin kamayib ketadi va bu esa Peruning guano ekspertiga ban berishiga sababchi bo'ladi va endi esa butun jahon boshqa yo'l orqali azot topishga majbur qoladi. Odamlarning soni oshib, oziq uchun kerak azotning kamligi odamlarga vahima solarkan, Britaniya olimi William Crookes 1898-yili dahshatli bashorat qiladi. Biz juda ham halokatli darajadagi yegulik tanqisligi xavfi ostidamiz va 30 yil ichida jahon bo'ylab odamlar ochlikdan o'lishni boshlaydi, deydi.
va shu bilan birgalikda u taklif ham qiladi. Muammoni hal qilish kerak inson bu kimyogardir va faqatgina laboratoriya yordami orqali ochlik to'kin-sochinlikka aylanishi mumkin. Albatta tarixda bo'lib o'tgan barcha hodisalar va haqiqatga aylangan bashoratlar Allohning izni va plani bilan bo'lgan. O'sha narsani esdan chiqarmaymiz. Qiziq tomoni shundaki, azot bu noyob element emas. In fact, biz nafas oladigan havoning 78% azotdan tashkil topgan. Toshkent shahrida emas, chunki Toshkent shahri to'la chang. Va lekin biz undan foydalana olmaymiz, chunki azot atomlari bir-biriga birikkan va ularni birikmasini ochib, ulardan foydalanish uchun vodorodga aralashtirishimiz kerak. Va lekin ular reaksiya bermaydi. Aynan o'shaning uchun biz havodagi azotdan foydalana olmaymiz. Va tabiatda esa azot atomlarini ajratuvchi ikkita tabiiy hodisa bor. Birinchisi chaqmoq chaqishi. Chaqmoq chaqishi shunchalik kuchli elektron zaryad hosil qilgani tufayli azot atomlarini ikkiga ajratadi va keyin kislorod bilan birlashgan holda azot nitroksid hosil qiladi. Nitroksid havoda tog' yomg'ir tomchilari bilan birikib yerga tushmaguncha bulutlar atrofida turadi. Balkim shuning uchun yomg'ir suvining mazasi boshqacha bo'lsa kerak. Ikkinchisi esa yer ostida yashovchi bakteriyalar ular azotni hazm qiladi va hazm qilish jarayonida azot atomlari ikkiga bo'linib turadi. Ko'rinib turganingizdek, bu ikkita tabiiy yo'l ishlab chiqarish uchun shunchaki yaroqsiz, yetmaydi. 1811-yili George Hildebrand azot va vodorodni birlashtirgan holda ammoniy hosil qilmoqchi bo'ladi. Lekin afsuski ular reaksiyaga kirishmaydi va ushi ish bermaganligi sababli u qorishmani bosim ostida reaksiya qildirmoqchi bo'ladi va uni idishga solib, suv ostiga 300 metr chuqurlikka soladi. Afsuski, u ham ish bermaydi. Va keyingi 100 yil ichida murakkabroq bo'lgan eksperimentlar olimlar tomonidan olib boriladi va afsuski, ularni hech biri ish bermaydi. Shunda 1904-yili Fritz Haber bu muammoga yechim topish payiga tushadi. U damda Fritz 36 yosh bo'lib, Karlsruhe universitetida akademik sifatida ishlayotgan edi. Undan tashqari uning ikkita o'g'li va ayoli Clara bo'lgan. Clara kimyoviy doktoranturani bitirgan birinchi ayollardan bo'lgan. O'sha paytda raqobat motivatsiyasi tufayli Fritz bu muammoni ustida 5 yil vaqt o'tkazadi. 1909-yil. Uning ideyasi bo'yicha azot va vodorod elementlari nafaqat katta bosim ostida, balki yuqori temperatura ostida birikishi, reaksiyaga kirishishi kerak bo'ladi. Va uning uchun katalizatorlardan foydalanish payiga tushadi. Undan tashqari Fritz hech qachon ishlatilmagan aynan shu eksperiment uchun kerak bo'lgan stanoklarni, ya'ni qurilmalarni yasab chiqadi. Katalizator sifatida biz har xil elementlardan foydalansak bo'ladi. Ular janjalimizni kuchaytiradigan kerosin opa yoki singillarimizga o'xshaydi. Doimo janjalni boshlaydi, unga kerosin sepib kuchaytiradi va tezlashtiradi, lekin qanaqa qilib turam janjalning oxirida ular beayib va begunoh qolib ketadi. Haberning omadi shundan iborat ediki, u aynan shu eksperimentlar ustida ishlayotganda katta lampochka ishlab chiqaruvchi kompaniyalarda kimyoviy konsultant sifatida ishlar edi. U zamonlar hali lampochkalar to'liq kashf qilinmagan va ishlab chiqaruvchi kompaniyalar har xil elementlardan foydalangan holda lampochkani yonadigan qismini kashf qilish harakatida edi va ularda osmiy degan elementi mavjud edi. Fritz fantaziyasi kuchli bo'lganligi tufayli osmiydan katalizator sifatida foydalanishni o'ylaydi va foydalanib ko'radi. 1909-yili martning 2-haftasi Fritz laboratoriyasida osmiydan katalizator sifatida foydalangan holda azot va vodorodni reaksiyaga kirgizmoqchi bo'ladi. Ularni idishga solib, 200 atmosfera bosimiga va Celsiy bo'yicha 500 daraja issiqlikda reaksiyaga kirishni harakat qiladi. Va qarabsizki, u qorishmaning umumiy 6% ammoniya suyuqligiga aylanadi. Garchi reaksiya sovigandan keyin u 6% suyuqlik 1 ml ammoniya hosil qilgan bo'lsa ham, Fritz do'ppisini osmonga otadi va u ishlayotgan universitetidagi laboratoriyadagi barchaga bu haqida dars ochadi. Ayni damdagi Germaniyaning eng katta bo'lgan kimyoviy kompaniyasi BASF Fritzning kashfiyotini o'zlashtiradi va 4 yil ichida kuniga 5 tonna ammoniya ishlab chiqaruvchi zavodlarni yo'lga qo'yadi. Bu degani Fritz kashf qilgan ammoniya orqali biz sun'iy o'g'itga ega bo'ldik degani. Insoniyat tarixidagi eng muhim kashfiyotlardan biri.
Ishlab chiqarilgan o'g'it yordamida dehqonlar endi 1 gektar yerdan 4 barobar ko'proq yig'im olishni boshlashadi va bu 100 yil oldingi aholi soni hozirga kelib 4 barobarga o'sishiga bevosita sababchi. Kashfiyoti natijasi katta boylik, politik qudrat va juda ham mashhur bo'lib ketishiga qaramay, 1918-yili qo'lga kiritgan Nobel mukofoti Fritzni yaqinlariga afsuski yoqmaydi. Lekin nimaga? Buning sababida 1914-yili boshlangan Birinchi jahon urushi katta ahamiyatga ega. Birinchi jahon urushi boshlanganida Fritz Haber patriotligi tufayli, vatanparvarligi tufayli urushga o'z hissasini qo'shgisi keladi. Urush boshlanishiga bir necha oy bo'lishiga qaramay, Germaniya armiyasining portlovchi modda zaxiralari o'z nihoyasiga yetib qolgan edi. Haber ishlab chiqarayotgan ammoniya nitrat, ya'ni ishlab chiqarilgan o'g'it, juda ham zo'r o'g'it bo'lishidan tashqari, o'ta samarali portlovchi modda ham edi. 2020-yilning avgust oyida Beyrutdagi portlash ham aynan ammoniya nitrit zaxiralari orqali sodir bo'lgan. Omborxonada 3000 tonnadan ziyod ishlab chiqarilgan o'g'it bor edi va portlash natijasida 217 ta odam o'ladi va portlash 3.3 ballga ega bo'lgan zilzila hosil qiladi. Hatto birinchi bo'lib ishga tushgan o'g'it fabrikasi ham, Fritzni kashfiyotini o'zlashtirgan BASF kompaniyasining zavodi ham 1921-yili portlagan edi. Ammoniya nitritning, ya'ni ishlab chiqarilgan o'g'itning bu xususiyatlarini bilgan Fritz davlatga barcha o'g'it ishlab chiqaruvchi zavodlarni dinamit ishlab chiqaruvchi zavodga aylantirishni taklif qiladi. Uzoq vaqt o'tmay, Haberning taklifi haqiqatga aylanadi va barcha dastlabki o'g'it zavodlari endi Germaniya armiyasini yuragiga aylanadi va dinamit orqali armiyaga hissa qo'shadi. Qudratli paytda o'zining shaxsiy kimyoviy universitetini ochgan Fritz endi u universitetni bomba yasovchi ilm binosiga aylantiradi. Uning asosiy maqsadi ammoniya nitritdan xlor gazini ishlab chiqarish edi. U bilar ediki, portlovchi bo'lgan o'g'it formulasini o'zgartirgan holda u dahshatli kuchga ega kimyoviy qurol ishlab chiqara olardi. Shunga qaramay e'tirozlarga duch kelganida u, agar biz urushni shu tarzda yutib chiqsak, son-sanoqsiz odamlarning hayotini saqlab qoldik demak, deydi. Soat 6:00. Bu vaqtga kelib, Fritz maqsadiga erishgan edi. Aprel oyining 22 sanasida Germaniya armiyasi Fritz kashf qilgan xlor gazini dushman tomon shamol yordamida tarqatadi. Umumiy 168 tonna havodan og'ir bo'lgan, chuqurlikka cho'kadigan xlor gazi birinchi hujumni o'zidayoq 5000 ta soldatni hayotiga nuqta qo'yadi. Xlor gazi o'pkaga kirgandan so'ng butun o'pkani bir zumda yiringlatadi. O'pka yiringga to'ladi va soldatlar quruqlikda xuddi suvda cho'kkanday vafot etadi. Bu jang ish bergach, Fritz o'zining shaxsiy universitetini olimlarga to'ldirib tashlaydi va shu paytgacha bo'lgan barcha kimyoviy kashfiyotlarni urush uchun qurol sifatida ishlatadi. 1917-yilga kelib Fritzning bomba instituti 100 dan ortiq olimlarga to'la edi va uni kimyoviy qurollari 100 mingdan ziyod dushman askarlarini bu dunyoni tark etishiga sababchi bo'lgan edi. Buning natijasida Fritz Haber Germaniya tomonidan kapitan unvoniga sazovor bo'ladi. Urush tugagach Fritz boyligini yo'qotadi inflyatsiya tufayli. Shunga qaramay Fritz patriot, ya'ni vatanparvar bo'lganligi uchun u davlatini urush qarzlarini to'lash maqsadida yangi kashfiyotlar ustida ishlaydi. Ulardan eng qiziqarlisi u dengiz suvidan oltin sug'urmoqchi bo'ladi kimyodan foydalangan holda. Lekin afsuski, u muvaffaqiyatsizlikka uchraydi. 1933-yili Germaniya boshqaruvi natsistlar qo'l ostiga o'tadi, ya'ni Gitler. Fritz Haber garchi diniga amal qilmasa ham yahudi edi va barchamiz bilamiz, Gitler yahudiylarni yomon ko'rgan. Va Gitlerning buyrug'i bilan Fritz yahudi bo'lganligi uchun armiyadan chetlashtiriladi va politik qudratidan ayriladi va shu bilan birgalikda Germaniyadan quvg'in qilinadi. Oradan 1 yil o'tgach, u Shvetsariya mehmonxonalaridan birida yurak xuruji tufayli olamdan o'tadi. Bu qissani eshitarkanmiz, Fritz Haberni yovuz kimyogar sifatida ayblashimiz juda ham oson. Lekin bu imijga sizlar uzoqroqdan nazar solishingizni xolom. Barchamiz bilamiz, tarixda bo'lib o'tgan barcha narsa Allohning plani bilan bo'ldi va o'sha gapni o'zi isbotlab turibdiki, bu Fritz tomonidan qilinmagan, balkim Fritz shunchaki sababchi bo'lgan. Garchi u o'ylab topgan kimyoviy qurolni 100 minglab odamlarni o'ldirgan bo'lsa ham, u kashf qilgan o'g'it hozir dunyoni aholisi 8 milliardga yetishiga bevosita sababchi. Bu degani har 4-tamizdan 3-tamizi mavjud bo'lmagan bo'lardi agar Alloh Fritz tomonidan o'sha narsani kashf qildirmaganida. Agar bu narsalarni Fritz qilmaganida, iminni o'sha paytda ko'plab olimlar kimyoviy qurollarning ustida ishlashayotgan edi.
spritsdan tashqari va barcha xlor gazini ishlab chiqarish, o'ylab topish, kashf qilish paydo yurgan. Va undan ham oldin Fritz ammoniyani kashf qilishidan oldin yuzlab olimlar, kimyogarlar ammoniy ishlab chiqarish, uni kashf qilish ketida yurishgan edi. Va shunchaki Fritz marrani birinchi bo'lib bosib o'tdi. Agar bu video sizga azgina bo'lsa ham foyda olib kelgan bo'lsa yoki tarix haqida qiziqarli ma'lumot o'rganganingizga amin bo'lgan bo'lsangiz, videoga like bosib, kommentariy bosib, o'rtog'ingiz bilan ulashishdan chiqmasin va albatta kanalga qo'llab tashab qo'ying. Siz bilan keyingi videoda ko'rishamiz. Qaysi turdagi yana ilm fanni o'rganmoqchi bo'lsangiz, kommentariyada qoldiring. Bu o'sha savolingizga javob tariqasida video tayyorlashga harakat qilaman. Keyingi videoda ko'rishguncha